I couldn't give you a warning, but I felt it all over me. I hope you come where I'm going, babe, my hands are free. Falling so hard, swimming through stars, and maybe that's alright. I'm feeling every single way. I'm feeling you. Ain't no other way. There was a time I remember breathing air like this, but that was when Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Didor restoraniga tashrif buyurganmiz. Bu yerda kelin-kuyovlarni nikoh oqshomini birgalikda guvohi bo'lamiz. Asosiysi, kuyovni dadajonlari, ayajonlari, ya'ni Komil akamni qandala to'g'onlarini tabriklab qo'yamiz. Barcha sovg'alar Komil akamni opajonlari Muhabbat opam, Gulbahor opam, singillari Farog'at opam, Gulnora opamdan, ukajonlari Komil akam, G'ayrat akam, Qahhor akam Rossiyadan, Nodir akam Koreyadan birgalikda joni jigarlar nomidan xursand qilamiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli Jannat Bakor o'kamizning farishtadek insonlari, barchangizga xayrli kech, barchangizni mana shunday ajoyib bo'lgan Didor atalmish tantanali saroyda ko'rib turganimizdan, mehmon bo'lganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz. Albatta bugun G'azeta Ros vakillari mana shunday ajoyib bo'lgan koshinaga qadam ranjida qilishlarining eng asosiy sababchisi bugun kechamizning qiroli hamda qirolichasi bo'lmish kelin-kuyovlardan tabriklash. Qolaversa kuyovni dadajonlari ayajonlarni mardamiga taklif qilmoqchi edim. Komil akamni qandala topamiz, shu yerda bo'lsinlar. Bitta gulduroz qarsaklar sabosi ostida marhamat. Assalomu alaykum Komil aka, ajoyib bo'lgan to'ylar muborak bo'lsin. Visol oqshomlari farzandingizni ajoyib bo'lgan to'ylar sizga muborak bo'lsin. Qolaversa kelinlar muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Albatta Komiljon aka, bugun qo'shaloq bayramlar ekan, ham o'g'lingizni nikoh oqshomlari, visol oqshomlari, qolaversa 61 yoshlarni qarshi olibsiz, tug'ilgan kunlaringiz, tavallud ayyomlaringiz, shukrona kunlaringiz ekan. Bugun aynan sizni ko'proq tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Mana shu yerga yig'ilgan barcha joni jigarlaringiz, opajoningiz Muhabbat opam, Gulbahor opamlar, singillaringiz Farog'at opam, Gulnora opam nomlaridan, qolaversa ukajoningiz Komil, G'ayrat akamlar Rossiya diyorlaridan, Qahhor akam nomlaridan, Koreya diyorlaridan, Nodir akam nomlaridan aynan siz uchun bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmiz. Ancha bo'ldiki joni jigarlaringiz rosa tayyorgarlik ko'rdiki, yaqinda jondan aziz bo'lgan jiyanimizni nikoh oqshomlari, shu asnoda albatta joni jigarimiz bo'lgan akajonimizni xursand qilmoqchimiz, kayfiyatlarini ko'tarmoqchimiz. Nimagaki biz uchun otamizdek, dadamizdek keyingi inson, bizlarni oilamiz boshi, duogo'yimiz, ishlarimizning banori bo'lgan akajonimizni tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari. Xohladiki joni jigarimizga eng chiroyli sovg'alarni olib kelsangiz deganlar. Nimagaki biz uchun har doim duoda bo'ladilar. Eng aziz insonimiz, eng aziz insonimizga topa olsangiz dunyoning eng aziz sovg'asini keltiring deganlar. Aynan siz uchun opajonlaringiz, singillaringiz, ukajonlaringiz nomlaridan dunyodagi eng aziz sovg'alardan biri bo'lgan buyuk Alloh taoloning kalomlari tushirilgan, insonni iymonli yanada yoritadigan, xonadonlarga fayzu barokat keltiradigan eng aziz kitoblarimizdan biri bo'lgan Qur'oni Karim kitoblari, joy namozlar, tasbihlar aynan siz uchun albatta gulduroz qarsaklar bilan birgalikda. Mana shu aziz sovg'alar sizga muborak bo'lsin. Siz ham el ichida har doim aziz bo'lib yuring, har doim sog'u salomat bo'lib yuring. Albatta qalbi hammasi emas, qolaversa qandaylar supa sizga ham barcha mana shu yerdagi yig'ilgan yaqinlar nomidan ajoyib bo'lgan guldastalarimiz bor. Sizga ham kelinlar muborak bo'lsin, nikoh oqshomlari muborak bo'lsin. Gulduroz qarsaklar sabosi ostida ajoyib gullarni qabul qilib olasiz.
Albatta, hal bu hammasi emas. Aynan siz uchun barcha jon jigarlar nomidan yana bir ajoyib sovg'a borki. Bu Komil aka shunday sovg'aki, bu barcha jon jigarlaringizni qalblaridagi, yuraklaridagi to'rt qator dil izhorlari, ya'ni qalb nomalari borki, agar mayli desangiz, sizga buni o'qib beraman. Opajonlaringiz, singillaringiz, ukalaringiz nomlaridan qabul qilib olasiz albatta. Umringiz so'ngigacha g'amlar eshik qoqmasin. Qayg'u, hasad qidirsa-da, uyingizni topmasin. Ostonangiz xatlab o'tsin, mehr ila muhabbat sizga doim hamroh bo'lsin. Sog'lik, tinchlik, baxt, omad. Ushbu kunda tilaklar ummat, bir olam. Unda yo'q aslo ham tashvish, alam. Dunyodagi tilaklar bo'lganida ham jam. Siz uchun baribir bu tilaklar kam deya mana shunday javob olgan satrlarni albatta joni jigarlar qabul domidan qabul qilib olasiz. Guldiraz qarsaklar bilan birgalikda albatta. Komil aka 61 yoshdan shukrona kunlaringiz shodiyonalar, bayramlaringiz muborak bo'lsa, qayd kuningiz shunaqa xursandchilik, shodiyona bayram bo'laversin. Albatta, qalbi hammasi emas, aynan siz uchun bosh oyoq sarpolar, ya'ni ajoyib bo'lgan to'nlar, qalpoqlar bor ekan, marhamat davraga taklif etardik, chiroyli qilib o'tkazib qo'yamiz. Guldiraz qarsaklar bilan birgalikda. Rahmat, davran ochib qo'yamiz. Orqadagilar jalba qilyaptilarki, bizga ko'rinmayapti deb davran ochib qo'yamiz. Albatta, hal bu hammasi emas. Komil aka keling endi, ma hurmat va ehtirom bilan. Komil aka, hurmat va ehtirom bilan mikrofonni sizga bersam. Nimaga desangiz, ukajonimizni xursand qilaylik, akajonimizni xursand qilaylik deb o'rgangan joni jigarlaringizga qolaversa, olisdagi ukangizga o'ylaymanki, sizda ikki og'iz yaxshi gaplar bo'lsa, bajardim sizda eshitardik. Marhamat. Assalomu alaykum aziz bolalar. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar mana. Apa singillar, ukalar. Rahmat. Osha qarasin hammasi, baxtli bo'lsin. Safardagi sog' salomat bo'lsin. Bola chaqasini boshqa umuman kelsin. Hammasi yuragi niyat qilgan bo'lsa, niyat o'zi vasani kelsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, doim shunday to'ylar bo'lsin. Yo'qsa raislar ham xizmat qilsin. Men qatorda rahmat, rahmat, rahmat yaşlılar için sağol salomat bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarda chiroyli fotosessiya bilan davom ettirsak, hammamiz yaqinroq turib bo'lamiz, esdalik uchun rasmlarga tushib olamiz, ham esdalikka qoladi, qolaversa tarix va tarixlariga muhrlab qo'yamiz. Albatta marhamat, yondagi navbat fotosessiya barchani birgalikda taklif etib qolamiz. Barcha yig'ilgan mehmonlarga albatta yoqimli ishtaha, oqshomingiz xayrli bo'lsin. Kimdan? Marhamat, hammamiz yaqinroq turib olamiz, istalik uchun rasmga tushishni boshlaymiz. Marhamat, yaqinroq turib olamiz, istalik uchun rasmga tushamiz. Rahmat barchaga. Muborak bo'lsin. Rahmat, salomat bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Endi marhamat qilib, aka-uka, opa-uka, xullas jigarlarni jigar emanga taklif qilamiz, marhamat. Bir daha